Mana shu naqa mazali shashliklarni xarid qilganingiz uchun oilaviy tog'ga sayohat, televizor va boshqa sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Buning uchun faqatgina 25 dekabrgacha shashlik marinad do'konlaridan 100 ming so'mdan oshadigan xarid qilib, Instagram va Telegram sahifalariga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. 25 dekabr kuni g'oliblarni shaxsan o'zim tasodifiy tarzda Archa ko'cha filialida aniqlayman. Videoni do'stlaringizga yuborib qo'ying.